Bugun mamlakatimizning boshqa hududlari qatori Farg'ona viloyatida ham sportning boks turi yoshlar orasida ommalashgan yo'nalishlarning biriga aylandi. Jumladan ayni kunlarda viloyatda boksga ixtisoslashtirilgan 30 ta sport zallar mavjud bo'lib, 100 dan ziyod malakali murabbiylar 5700 nafardan ortiq yosh avlodga charm qo'lqop sir-sinoatlarini o'rgatib kelishmoqda. Yaratib berilayotgan sharoitlar natijasida farg'onalik yoshlar respublika, Osiyo, jahon chempionatlari va olimpiada o'yinlarida munosib qatnashib, yaxshi ko'rsatishlarga ega bo'lishmoqda. Farg'ona shahrida O'zbekiston boks federatsiyasi Respublika Davlat Bojxona Qo'mitasi, Turizm va Sport vazirligi hamda Milliy Olimpiya Qo'mitasi tomonidan tashkil etilgan konferensiya davomida ham ana shular haqida so'z bordi. Unda ma'ruzachilar prezidentimizning boksni yanada rivojlantirish chora-tadbirlari to'g'risidagi qarori asosida viloyatda amalga oshirilayotgan ishlar bilan yig'ilganlarni yaqindan tanishtirib, oldinda turgan vazifalar haqida ma'lumotlar berishdi. Konferensiyada tashkiliy masala ko'rildi. Viloyat bojxona boshqarmasi boshlig'i viloyat boks federatsiyasi rahbari etib tayinlandi. Farg'ona viloyatini boksini O'zbekiston Respublikasi boksini dunyoga targ'ib qilishda uni yutuqlarini yanada yuksaltirish, xalqimizni, davlatimizni nufuzini oshirishga xizmat qiladigan, boshqa sport turlariga ham o'rnak bo'ladigan soha sifatida taniltirishiga munosib hissamizni amaliy yordamimiz bilan qo'shamiz. Kunning ikkinchi yarmida mehmonlar viloyat sport yakka kurashlariga ixtisoslashtirilgan bolalar va o'smirlar sport maktabi hamda Quvasoy shahridagi bolalar va o'smirlar sport maktabining moddiy texnik bazasi, bokschilar uchun yaratib berilayotgan sharoitlar bilan yaqindan tanishib, mutaxassislar o'zlarining tavsiyalarini berishdi.